Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana yana bir mijozimiz kelib. Qaysi shahar edi? Gul qishlog'idan Quyi Chirchiqdan mana kelib 50 ta FT navidan u bonus qilib 4 ta qo'shib berdik i M1 ko'chatini olib ketishdi mana. M1 70 ta mana joyladik mana shu Damas'ga. Uspet qilmadik. Shunaqa joylab berdik. Hozir korobkalar, bular korobkalar zakaz qildik. Keladi endi mana. Mashina hozir bugun mana aka ismingizmi? İlyos ismi. Mana İlyos akamiz, mana YouTube'da ko'rib, YouTube kanalda ko'rib mana ko'chatlarni mana olib ketishdi boshladi. Rahmat, sog' bo'linglar. Bahor mavsumiga zakaz boshlandi. Zakaz qilinglar. Endi akamiz o'zi buni qo'yadigan joyi bor ekan, paka maslahat qildik, ekmaylik, ekmayin deb. Shu o'zlari joyingiz bor ekan aka, shunaqa joylar bor. Joyi bor ekan, o'sha yerga joylab, keyin sekin mana shu mana shu nolasi. Akamizni oldik. Akamiz tijoratni yo'lga qo'yibdi. Xudo xolasi boyib ketsa. Rivojlantiramiz. Rivojlantir, mana keldi. Mana rahmat, sog' bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'lsanglar, shu hammasini joylaymiz, videoga hali ko'p. Rahmat, sog' bo'linglar.